Assalomu alaykum, Yusuf Moto kanalining подписчик lari, obunachilarimiz. Xo'p, Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda yangi kvadrotsikllerimizdan keldi. Biz samosvallik va samosvalli variantidan keldi. Yangi partiya akalar, xudo xohlasa narxlar arzon. Kelaverasizlar. Xudo xohlasa buni bugundan yig'ishni boshlaymiz. Akalar, manzilimiz o'sha har doimgidek joyda, Yakkabog' Sharsabz trassa yo'lida. Yakkabog' перекрёстка dan, katta chorrahadan Sharsabzga 3,5 kilometr yurishda o'ng qo'lda do'konimiz. Yusuf Moto do'koni. Xo'p, akalar, kelaverasizlar, xudo xohlasa balonlari sifati moshinasidan zo'ridan akalar, xohlovchilar uchun biz samosval, xohlovchilarga esa samosvallik variantlarimizdan bor. Mana. Xo'p. Like bosish esdan chiqmasin, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yingizlar, keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun like bosing akalar. Xizmatdamiz, o'ylamaysizlar. Xo'p, kelaverasizlar, xudo xohlasa chiroyli narxlarda qilib beraveramiz. Nomerlarimiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar mana. Xudo xohlasa bugundan yig'ishni boshlaymiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasiz aka. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.